Assalomu alaykum. Bugun 1-iyun 2022-yil. Bizning Navoiy viloyati Nur Ota shahriga qilgan safarimizdan bir ko'rinish. Juda ham bir chiroyli shahar. Anchadan beri eshitgan edik Nur Otani. Dong'i ketgan shaharlardan biri, haqiqatan juda go'zal shaharlardan biri ekan. Turizmga moslashtirilgan, toza, ozoda, odamlarga ham juda ham bir ochiq ko'ngil. Nihoyatda madaniyati baland bir shaharlardan biri ekan. Lekin eng qizig'i to'rt tomon cho'l. Cho'l o'rtasida bir oaziz sifatida bir ko'rkamlik, yangilik, qadimiy binolari bor, eski jomelari bor. Hozir bu ko'rinishlar mehmonxonadan olingan, yuqoridan sahar bomdoddan keyingi vaqtlar odamlar albatta kam, lekin bugun kunduz kuni juda odam ko'p bo'ladi. Sababi butun shahar bolalar bayramiga chiqib, bolalarni olib chiqib shu sayl vaqtida aylanishadi. Bu biz yotgan mehmonxonamiz. Yaxshi qurilgan. Bu muayyende Nurobod Nur Ota kechirasiz Nur Ota shahri juda ko'p gapirsa bo'ladi. Orqada xomon qolib ketdi. Eski xomonlar. Hozir mana odamlar dam olib yuribdi. Orqada ham bir havos bor ko'ramiz. Yuqoriga chiqib ketiladigan joy bor, yoki bozorchilik qilingan. Ey Nazir! Necha yillik jome ekan bu? Mehmonmisiz? Jizzaxdan assalomu alaykum. Mashallah. Assalomu alaykum. Kitobxonlar ko'p ekan-ku. Ha? Kitobxonlar ko'p ekan-ku. Juda xursand bo'ldim. Kutib turdim hozirroq ketishini. Bu masjid necha yil bo'ldi? Masjid. Jome masjidda endi. Ha. 100-200 yil bo'ldimi? Ha, ketdi-ku. Lekin g'ishlaridan qaraganda uncha ko'p bo'lmagan. G'ishlari qaytib qilinganda bu. Ha, qaytib qilinganmi? Ha. Qayt mana qish yopishtirgan. Tushundim, tushundim. Ichkarisi loylik, bunday loy qish bilan qilgan. Ha, lekin 9-asrda bu 9-9. 9-asr, mashallah. 9-asr. Demak, Qoraxoniylar davrida bo'lgan ekanda. 9-asr. Chinarli. Qatamonda muzey bor ekan.